Assalomu alaykum hammaga. Kirib kelgan Qurbon hayiti bilan hammalaringizni tabriklayman. Так, mana bugun o'zi ish kunimiz emas, bayram bo'lgani sabab. Akamiz Toshkentdan mashinalarni olib kelganlar. Bu mashinaga bundan oldin oldi amortizator, komfort amortizatorlardan qo'ydirgan edik, мягкий amortizatorlardan. Endi bu kishi keldilar, orqasiga ham shu amortizatordan qo'yib bering. Orqasi ham tashyapti. Endi Chery Jetourlarda Makferson подвеска bo'lgani uchun sal спортивный amortizatorlar, shuning uchun bizlar yo'llarda sal жёсткий charoq. Shuning uchun bizga komfort amortizatorlar kelgan, oldi orqasi. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, установка qilib beramiz buni ham. Так, mana amortizatorlarni qo'yib bo'ldik. Mana mashinani зазор i и мягкий bo'lib, mana shu o'zidan chiqqan prujinalar. Bu o'zidan chiqqan amortizatorlar. Всё, mashina tayyor.